Assalomu alaykum, Azizbek Mahmudqulov kanalining obunachilari. Mana bugungi texnikalarni tomosha qilamiz. Videoni ko'rishdan oldin like tugmasini bosib, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yib, keyingi videolarni tomosha qilamiz. Agar kimdadir sotiladigan texnikalar bo'lsa, reklama xizmatiga murojaat etamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda reklama qilib beramiz. Birinchi texnikamiz sotiladi, pashsha qo'nmagan traktor bo'lib MT-80.1 probegi 0, motorchasi umuman 0 soat ishlagan. Zavoddan konditsioner qo'yilgan, 260 million deyaptilar, kelishtirib beradilar. Rangi ko'k, lizingga yo'q, naqdga plastikka sotiladi. Telefon nomerlariga keladigan bo'lsa 95lik 775 55 51 Xorazm Xonqa da telefon qilasiz, bog'lanasiz. Videosi bor, tomosha qilib o'tamiz. Like, shu traktor uchun bitta like da bosamiz. Qanaqadir texnikalar kerak bo'lsa, kommentariya yozsangiz, javob qaytarib keyingi videoga chiqarib beramiz. Assalomu alaykum. Mana hozir siz bilan gaplashdik telefonda. Mana traktorni garajda turishi. Shu kelgani bilan turibdi, mana bu eshigidagi plombalar ochilmagan ham bu tomoni. Zavodskoy plombasi bilan turibdi. Mana ko'rinishi. Orqalari. Bu oldi tomoni. Kompressorlari, nasoslari, shu rossiyskiy nasosdan o'tini ham qo'yilgan. Ma agar ko'rinsa, o tepada konditsioneri, kompressor. Mana. Hozir ochamiz. Mana traktor. İçi, mana shu zavoddan kelgan qopi, chemodani, kulishlari bilan turibdi. İçi tepalarni ham hali plombalar ochilmagan. Oynalari ham xuddi shu o'zining nimasi bilan simlar turibdi. Bu tomonniki ham, bu tomonniki ham. Mana traktor. Mana bu konditsioneri. Bu tomon uzun nimasi? Hozir mana motochasini ko'rsataman. Mana zavodskoy probegi bilan turibdi. Endi keyingi texnikaga o'tamiz. Arzon traktorlardan bo'lgan deganligi 2013 yil ishlab chiqarilgan traktorimiz sotiladi. TTZ Less 100. Hech qayeri ochilmagan, radnoy turibdi texnikamiz. Puli 170 million deyaptilar, kelishtirib beradilar. Telefon raqamlariga kelsak 97lik 536 1905. Salona. Bu
Bu traktörümüzün manzili Surxondaryo Denov'da ikinci nomerlari ham bor aytib o'tamiz 99'lik 678 72 78 telefon klas bog'lanasiz. Endi pulik sotladi Belarusiyadan olib kelingan narxi 105 million. Kelishamiz. Belarusiya MTZ mahsuloti bu texnik dastavka ham qilib beriladi. 95'lik 775 55 51 Xorazm Xonqa tumanda telefon qilasiz, bog'lanasiz, kelishtirib beradilar. Endi pogrudchik sotiladi. T219 1000 kilogrammni ko'taradi. MTZ 80.1'dan MTZ 10.25'gacha tushadi. Narxiga kelsak 85 million so'm kelishiladi. Xorazm Xonqada 95'lik 775 55 51 telefon klas bog'lanasiz.
Endi keyingi texnikaga o'tamiz. Ikkinchi TTZLS 100 traktorimiz sotiladi. Samarqand viloyati 2014 yil ishlab chiqarilgan 3900 soat ishlagan. Mana traktor aka. Mana. Mana balonlar açışı. Balonu. Mana motor. Nasoslar yangi qilingan. Şu bitti kemi. Şu arkalı boyu yok. Arkalı boyu seni kalıyordu. Bugün hemen şeyi. Çötke. Menekey. Salonu. Magnetofon kondisionerlari kondisionerga bitta frem soldirish kerak frem chiqib ketgan kondisionerning frem solsa ishlaydi mana yoq ko'rsataman mana 3938 soat ishlagan ko'p ishlagan magnetofonlari ham ishlaydi işleş ağzı. Lan dütemeydi, moy yemeydi. Yani tırt, işler tırttı. Ana pirdoklar mana bundan pirdok qo'shas. Ana pirdoklari. Hamma joyi ishlaydi. Ana shu traktor. Telefon nomerlari 93lik 977 38 38 narxiga kelsak 140 million arzon narxda turibdi. Endi keyingi texnikaga o'tamiz. TTZ 80 11 so'raganlarga 2009-yil ishlab chiqarilgan holati o'rtada 3 baloni yangi dokumenti bor 95lik 970 17 15 telefon klass bolanasiz arzon qilib kelishtirib beriladi telefonda gaplashamiz narxini endi keyingi texnikaga o'tamiz bug'doy mosh sholi o'radi motor umuman ochilmagan ishlashi a'lo darajada oldi balon yangi bug'doy va sholi barabarlari bor andijon viloyatida joylashgan narxi 15 ming deyaptilar kelishtirib beradilar kamini ustida gaplashamiz 93lik 874 08 66 telefon klass bog'lanadi
Endi keyingi texnikaga o'tamiz. 920 sotladi MTZ. 2019 yil ishlab chiqarilgan narxi 250 million. 90'lik 735 1087 telefon klas bog'lanasi kelishtirib beriladi. Kami bor. Endi gün sepadigan sotiladi. Ikkita bor. Narxi 45 million. Bo'lishi 90'lik 735 1087 telefon klas bog'lanasi kelishtirib beriladi. Endi keyingi texnikaga o'tamiz. Lowell traktor sotiladi. Narxi 190 million arzon narxda ishlab chiqarilgan yil 2023 yil, 500 soat ishlagan 1000 soatga garantiyasi ham bor deyaptilar. Martta olingan bu texnika Toshkent viloyati Oqqo'rg'onda turibdi. Telefon nomerlari 88lik 345 86 87 telefon qilasiz, bog'lanasiz. Aman ya da oyunda. Endi keyingi texnika sotiladi. Ko'rib turgan texnikangiz ishlab chiqarilgan yili 1997 yil, hamma joyi soz holatda turibdi. Holati zo'r, ishlab turgan texnika. Bu texnikamiz narxiga kelsak, juda ham arzon, 20 ming deyaptilar, kelishtirib beradilar. Telefon nomerlarga kelsak, 88lik 345 86 87 telefon qilasiz, bog'lanasiz. Toshkent, Oqqo'rg'on. Biz tomondan telefon qilsangiz, arzonroq qilib beradilar. Neçin? 97 97. yılki pagırcık satıladı bana. Ekskavatör. Mini ekskavator 97 yıl, 55'lik 3'te kovuşu bile. Fakat şu malatogu yok. Bunlar halatları. Ne? Balonları değerli 90% yenge. Şimdi motorunu açın çıkalım. Bunu alayım kurulukçı. Motorlarının halatları. Teknike işlep durgan. Top toza teknik ama. Akuratlı yakışık insanlar mıydı?
Yerim ayağı yakıp başarken cahı yok. İşlerim açın işlerim için salonlarını görelim. Salonlarını al salonlarını görelim. Salonları. Ama ne tarzı cahı cahı da. İmkan derecede. Koldan giyince. Karabınılgen. Teknika. Sırlası ki sorki teyime gelin diyorlar. Yok, sırlası peşte bütün sırlı hesaplanan. Bana ben intesal yine yarık bulgen bana. Bana ben şöyle az yine yarık bulgen. Bu yamalgen çıraylı olup. Yok, o şakalatı tut bulgen. İşliydi, kayçıları işliydi. Kayçıların o. Kayçıları sos salatı çıraylı olup tuttu. Ona kısayına bırakıp inandırıp olamız. Lafatkalar olan hem az çok joyda.